mehr qolur, muhabbat qolur. Qorachig'da porlagan o'sha, iqboliga chorlagan o'sha, dunyoni tor aylagan o'sha mehr qolur, muhabbat qolur. İlyos, man ham kitob menga jondirab qolgan. İlyos, ko'zlaringdan aylanay sening, shifokor opaning so'zlari yolg'on. İlyos, ko'zlaringdan aylanay sening, ular ichimda ham bordir. Ular shamolni ham tutib bo'lqilar, hatto o'z bolasini o'ylamas ular. Ilyos, ko'zlaringdan aylanay sening, najotkor emishlar ko'rdim barasan. Iymoni yo'q ular yoshu tarasin, boshimga uraymi endi dorasan. Ilyos, ko'zlaringdan aylanay sening, suvlarning ustida turmasdir xastlar. Seni halok etdi bir to'p nokaslar, tushimda qo'llaring bo'ynim paypaslar. Ilyos, yo biz uchun qadrdon shuvasiz diyor. O'pin ko'zingizga suring tuprog'in. Har so'zin muqaddas duodek biling. Qadam yuraklarga millati bayrog'in. Vatanning najmidir ko'proqdek seving. Ko'nglimning gavhari shu aziz maskan. Fidodir hamisha unga jon tanim.